Anjonli obunachimiz bo'ladigan bo'lsa 50% to'lab qolgan 1 yilgacha variantga olsak bo'ladimi? Ha, 1 yil. 12 oy, 15 oygacha uzoqroq beramiz. Beraverasizlar. Xo'p, yurgani qancha edi? 30 ming yurgan. 30 ming yurgan. O'zingiz nomingiz? O'zingiz nomingiz. Pulni bo'lgan. Ha, ha. Generalni bo'laveradi. Muammosiz. Xolasi generalni, xolasi nomingiz. Xolasi nomingiz qissa bo'laveradi. Xolagan dokumenti bo'laveradi. Xolagan dokument. Shu narxi. Bu haliga tayyor emas. Hali beri tayyor emas. 2013-yil. Birki 14. Mette evaminatına kadar. 2014 yürgeni hansı? Burası neyli? Equinox? 2020 Equinox. Equinox'a kazıkanlar. Yürgeni hansı 2020? Cendere'ye kazıkanları görürlerce 2015 yıl. Mukri asfalt sveteden. Buraya Evrosu'dan. 15'li diske balon. Buradan kapital bankar kardeşimiz biti uğradı. Bartırgen bulur adı devu. 2015'li tepesi maşına bulsa geliş uğramız. Jil zavodda ajdana qilmayman deganlarga 46 ming yurgan kraskalari tozda. Zavodskiy uzun 4-chi paysa diskasi tozda. Oh, ko'ringlarchi 2020 16 ming yurgan. Gazlari bor, mezgar pultlari bor. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan sifat uzaydimiz ujon do'stlar. Bugun Andijon mashina bozoridan Lacetti Gentra Cobalt avtomobillaridan ko'rsatganman. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hamma-hammaga. Привет. Katta katta ish qilib, kichkina-kichkina bolalar, katta katta ish qilishadi, o'zlari kichkina lekin. Lekin borib, katta katta bolalarning mashinasini ko'rsatamiz. Xohlasa. Xohlasa. Akalar, har doimgidek Pandani kanalda Lacetti Gentra bo'ladi. Mashinalarni to'xtasiz. Lekin Derskin avrotlarni biz kanalda to'xtasiz. Videoni ko'ringlar, like bosing. Bo'l uchun Ali aka, kechki soat 7:00 akasingiz yozdim, yetkazib beramiz, telefoningizga qarab turasiz. Sog' savdo internet magaziniga tashrif buyurdik. Haqiqiy toza-toza gener kashlarimiz, protein, aminokislota, soch soqol o'stirishga mana vitaminli shampunlarimiz bor, mezolar apparatlari, biotin, zink vitaminlari. Yosh yiqili ichib chekib qo'yayotganlarni to'xtatish uchun ham urologik jihatdan aka, shamollashib bo'lganligi asal pastlarimiz, farzandli bo'lmayotgan akalarimizga ham tribulslarimiz bor aka, hamda erkak va ayol mazza qil dam olish imkoniyatimiz mana bunda soft gellarimiz va soft spreylarimiz bor. Ancha narsa yangiliklar kiritilibdi. Bemalol hoziroq mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib, mahsulotlarni zakaz qilishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, Andijon mashina bozoridan Gentra'ni Navarotiga qiziqqanlar, ko'ringlarchi. 2013-yil, rangi qora. Bu shumka o'lgan ekanmi? Bo'ldi shumka ekan. Yurgani 80 nech ming? 84 ming. Bu Gentra'mi yoki Lacetti'mi? Zavodskiy Gentra. Zavodskiy Gentra. 100% to'rali eshigi shunga ekan. Afshukalar yaxshi. Akfa piring. Berlari o'sha. Nima dedingizmi uni Azizxon xani? Ketdi. Xo'p, sizga qimmat chiqol taqilgan. Lalonim yo'q, kubrit tashalgan. Barmers. Korobka mexanika, sistema o'zgartirilgan, AMG rul qo'yilgan, tablo terilgan ajoyib odan ekan. Qiziqqanlarga. Ey, mana bitta narsasi bor. Bitta narsa. Sog' holati. Keyinda mana bitta narsani ko'rsataman. Aytdim men senga. Har safarga holat. Har safar shuna qilaman. Shuni aytdi. Yana qattiqroq. Ana bo'ldi. Har safar shuna qilaman shu mashinani. Bagajini bosaman deb o'tgan safar anetda yurg'izib yuborganmi eslaysizlar? Bagajini bosdim deylar. Yurg'izib yuborgan. Xo'p, Mers bakovoylar. Baqa parovlar o'zaniki zavodskiy. Xo'p, chiroyli sagadiskga qo'yilgan yangi. Pesochni Mers stop qo'yilgan. Bagajni qanaqa qilib ochamiz bagajni? Paychoyga ochiladi. Ochib bering bagajni Azizxon. AMG gulishtir qo'yilgan. 4 ta. Bo'ldi, ochildi. Xo'p, zadniy kamera. Zapaskasi unda. Pesochni mer stop qo'yilgan. Xo'p, spoiler. Chiroyli 17-li sakadiski. 100% shunga qapshiqlar yaxshi. Alkantara o'sha Azizxon aytgandan padyonlardan. Ular ishlar ekanmi? Ishlasa kerak menimcha, mana salon holati. Bo'ladimi? Shu mashina zo'r ekan. Makoyla Mers original.
204 gida. Kapot toch var en? Akeleming bor uzr. Siyonga yetib qolgan. Kabotochi. Kabotochi. O brumesh motori gidravlik abiz dekor hakimlar ekansan. Ejgar pullari bor. Pulini eshitdim buni. 2013 84 ming yurgan. Raskasi toza. Qarnizida bor. Qarnizida bor xolos. Generalni yozib berasiz. Bo'ladi. Mashina shu turishga ketadi. Telefon nomer? Nechida nomerini aytardi? 8900 da bilmaydi, 9000 da. 9000 kam. 90 lik. 90 lik? 259. 259. 5800. 5800. Bozoringiz bersin, katta rahmat. Assalomu alaykum musofirda yurgan aziz yurtdoshlar. Sizlarga Moskva va Sankt-Peterburg shaharlaridan O'zbekistonning barcha viloyatlariga ishonchli yuk tashish xizmatini taklif qilamiz. Agar jo'natmoqchi bo'lgan yukingiz 50 kilodan ko'p bo'lsa, yashab turgan manzilingizdan olib, O'zbekistondagi uyingizga kafolati bilan dostavka qilib beramiz. Xizmatlarimiz litsenziyalangan. Jo'natmoqchi bo'lgan yukingiz Moskvadagi yoki Sankt-Peterburgdagi skladimizga yetib kelgandan keyin, uni taroziga tortib, upakovka qilib barcha kerakli hujjatlarni va garantiya talonini qo'lingizga beramiz. Batafsil ma'lumot olish uchun ekranda ko'rib turgan nomerlarga telefon qilib bilib olishingiz mumkin. 46 ming yurgan. Aziz do'stlar, Nexus 3 ga qiziqqanlarga avtomatiga 2020-yil zavodda ajdana qilmayman deganlarga 46 ming yurgan kraskalari toza. Zavodskoy uzun 4-inch paysa diskasi. Zavodskoy baloni bilan. 109 millionligidan ekan bu. Stoplari Zavodskoy. Shum ko'magan. Ashki holat yaxshini holat turib, panelimlar aksa bering. O'sha Euro 109 millionligidan ekan. Ledonim yo'q, kovrigi yo'q, sizning chiqib Zavodskoy jendara chiqdi degan. Bar yo'q, avtomat korobka, u sistema radnoy, airbag, tablo. Salon holati tiniq holda turibdi. Bu bagaj. Bali 109 millionlik evrosidan ekan-da. 109 millionlikdan ekan. 1.5 motori gidravlika ABS koreyska akkumulyator o'zgartirilgan. Zavodskoy unchalik emas, konditsioner holati yaxshi. Stoplar Zavodskoy. Generalni qilib berasizmi? Generalni. Bo'laveradi. Bo'laveradi. Zavodskaylar ham yangi turib ekan, balon kulishi kelsa mana dam kratlari bilan. 2020 46 ming yurgan kraskasi toza, benzin. Pulini eshitmi buni? Puli 98 ozgina kami bu. Ozgina kelishamiz. DVO barter bo'ladi. Ha, bo'ladi. Barter qilaveramiz. Bir haftaga variant imkoniyati bormi? Bir haftaga bo'ladi. Endi hali generalni olib turib, sizga bankdan xabar beramiz sizga. Bir haftaga bo'ladi. Bir 6 ming puli bor odam aloqaga chiqib kelaversin. Birisini necha? Bu ham 20, 16 ming yurga. Toza. Oh, ko'rdinglarchi, 2020 16 ming yurga. Gazlari bor, mezgar pultlari bor ekan. Mezgar pultlari. Bu ravon shumga ekan bu. Shumga ekanmi? To'rtta eshik shumga ekan, ushbu holat yaxshi. Panellardan ham. Bako upravleniyali bo'lmi yo'q, qimmat kubri tashalgan. Zench xo zavodsko, bar qo'yilgan. Avtomat korobka, uy sistema radno, airbag. Gaz ham yaqinda qo'yilibdi, yangi ekan-a gaz ham yaqinda qo'yilibdi. Kovri qimmat kovri tashalgan. Bu minishga tayyor ekan do'stlar. Xo'p, Zavodskoy uzun diskasi, ravon. O'sana yumshoq balon bilan. Stoplari Zavodskoy. 90 tani temir metani. Zavodskoy unida. Bagaj ham polnisda shumga ekan. Xo'p. Holat yaxshi. Orqa shukasi yaxshi. Qadimni yetana. Holatda nasib turibdi. Mana qiziqqanlar, shu spravka 16 ming yurgan. 2020 ravon ekan.
Bu zavodskoy ravon ekan a? Zavodskoy ravon. Zavodskoy ravon ekan. Diskalari ham ravon. Xo'p, 1.5 motori. Gidravlika ABS 3-chi pakani yaxshi tur qo'yilgan, konditsioner, Atlant akkumulyator. Ravon Chevrolet'dan qimmat yuradi. Ha, qimmat yuradi. Puli nechun bo'ladi? Buni 10800 bo'lib aytyapmiz. 10800 kami bor. Shumka, gaz, pas, mezgar bo'l, hamma yo'q qoladi. Ko'vriklargacha qimmat qoladi. Faqat minarganmiz. Kelishamiz, xudolasi. DOE bartir bo'ladi. Bo'ladi. Biror haftaga imkoniyati bor. Bir 7000 puli bor odam aloqaga chiqib kelaversin. Lasetimiz yili necha? 2013-chi yil. 1-2-14. Mette laminatini qarang. 2014 yurgani qancha? 192 000. 392 000. 15 yil aka ketib qolmaydi. Hoshni senga qolay ko'rishamiz. 1 minutdagi. 392 000 yurgan kraskasi. Mayda ichida petnosi bor. Bo'laveradi. 15 ta 4 yumshoq baloni bor. Xo'p, ashqalar yaxshi fadimlardan. Xo'p, ash holat yaxshi bo'lgan Kubrick. Zinch xozavasko bar, korobka mexanika, o'z sistema radno, ayraba. Salon holati joyida. Birgani 2014 deyishdi. Aynilari 14 ekan hammasi. 1-2-14 ekan. Generalni qilib berasiz? 2014 1.8 chiqqan qarang. Bu 2lar 1.8 chiqqan. 3lar 1.6. Bo'laveradi. 1.8 motori, gidravlik ABS, dekord koreyskiy akkumulyator, konditsioner, 3-chi pakalar redoktor. Bitta zapaskani ko'rib qo'yinglar. Hop, stop zavodskoy. Generalni yozib beradi, 100 tali temir metani. Zavodskalar o'rnida. Orqa tayinovkasi bor. Buni pulini nechta aka? 1 minut qoldi, 1 minut. 7800 kami bor. 2014 90lik 253 1771. Bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Sağ ol. Aziz do'stlar, Kobalt'ni oxirgilardan so'ragan obunachilarimizga ko'ringlarchi, Anjon mashina bozoridan 2019 yil, rangi oppoq, kraskasi toza. Xo'p, 14li o'zini balonlari turibdi, 20 kalpa qo'yilgan. Xo'p, yurgani qancha edi? 30 ming yurgan. 30 ming yurgan. O'zingiz nomingiz? O'zlaring nomlaring. Pulti bo'lgan ekan, rasmi qopdi. Bo'lgan ekan, yoshligida. Kalta, yo'q. Ha, bilaman. Afshkalar yaxshi. Afshkalar ham tirnoq turibdi, degan fanyonlar ham o'xarmagan. Bako pravlenie. Lelolun. Zen chiqoli zavodskoy. Bar. Korobka mexanika, o'z sistema radno, shot spravka kitoblarigacha turibdi, degan. Xo'p, holati yaxshi, emulyator bor, gazi turibdi o'rnida. Yabot, bagaj. Generalni yozib berasiz. Ha. Generalni yozib beriladi. Savachoqlar yaxshi, paroglar tiniq. To'tti yumshoq, o'zini zavodskoy. 14 li baloni. Stop zavodskoy Chevrolet brend. LT mexanikasidan. Xo'p. 90 tali temir metani. Zapaskasi yangi ekan, balon kulishdan kiradi. Mashina bir qo'lagan. Mana mana bagaj holati ham sur turibdi. To'g'ri, to'g'ri. Xo'p, orqa shkalari ham tinmay turibdi. Mashina qaysi chiroyli ekan. Mashina vaqt chiroyli ekan. Afshkalari ham tanlab turibdigan shilinmapti bitta. Generalni berar ekan 665 ga. Xo'p, 1.5 motori, gidravlik ABS, dekord akkumulyator, koreyski konditsioner, yangi redoktor. Xo'p, 2019 30 ming yurgan toza. 30 ming yurgan gazlari bor, hamma yo'q ta. Onam nomida. Yo'q, o'zlarining nomlari. Ekonchi. Puli nechta puli? 1300 kami bor. 1300 kami bor. Ozgina. Ozgina. Ozgina, ozgina. Kelishamiz, xolos. Kelish. Balonlari yangi qo'yib qo'ydik. Bank qolsa bo'ladimi? Bank qolsa bo'ladi. 1.8 ming puli bordan aloqaga chiqarsinmi? Yo, kapitalga ham ketaveramizmi? Kapitalga ham ketaveramiz. Anor bankga ham qo'yaveramiz. Xullas, qaysi tomonga yuraveramiz? Klient prav. Variant bo'lmasa bo'ldi. Telefon nomer?
93 218 33 66. Pozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Aziz do'stlar, jendaraga qiziqqanlarga ko'ringlarchi, 2015-yil Mukri asfalt svetidan 1 evrosidan 15li diska baloni, zavodskiy o'zini diskasiga 4 yumshoq 15li yangi balon qo'yilgan ekan. 189 ming yurgan toza. Ha, toza. Behijolar. Generalni berasiz? Beraman. Generalni bo'ladi. Havolangan dokument bo'ladi. Shunga o'lmagan. Xo'p, akshukalar yaxshi podyomlardan, podyomlar ham o'xarmagan. Bir qo'l mashina ekan, bak upravleniye. Lelonni qovri tashalgan. Sizdan chiqoz avasko, bar korobka mexanika, AV sistema radno, o'sha 15lardagina aerobak, eski tablodan. Salon holati yaxshi tanlagan, mashina bir qo'l ekan-a? O'sha, ayol kishining mashinasi ekan. Xo'p, bilmagan unaqa. Xo'p, sabachoqlar yaxshi parolar tanlab kulgan joyi yo'q. To'tta aytganimda yumshoq yangi baloni bor ekan. Xo'p, mana 2015 birka. Stoplari Zavasko, Lacetti, Chevrolet brand. Chiroyli nomeri generalni bo'lar ekan. Xo'p, 100 tali temir metani kovrilari podargaga mana bor ekan, tayyor. Zavaska sen tushunmayapti buni. Yangi ekan. Mashina tanolgan. Generalni qilib beraman desa, aka. Charjaga qadirdan chiqasiz, hozirgi 1 minut. Xo'p, orqa shkalari yaxshi, panellar tanatiribdi. Sizning dog' teshigi yo'q. Ana salon holati 1 evrolarga qiziqqanlarga 1 euro. Xo'p. Brumish motori gidravlika, Atlant akkumulyator. Xo'p, standartni to'g'rimiz. Kondisioner yaxshi deb o'tirib qo'yilgan. Xo'p, aka. Pulini nechta bo'lganda buni? 2015. Kami bor, 2015 189 ming yurgan toza gazlari bilan. Gazlari bilan. Kondisioner ham yo'q, ishlaydi. 1 yilda. 1 yil. Xo'p, aka. Buni bankga olsa bo'ladimi? Bo'la oladi. Kartonaga borsak, siraz ishlasa bo'laveradi aka. Xolisi bitta oladi. Bitta oladi. Barterga devoga. Bo'l. Bo'la oladi. Hamma bo'la oladi. Telefon nomeringiz? 91li. 172 43 44. Aka, bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Aziz do'stlar, bu zavodda arzana qilmayman deganlarga tayyor mana. Mana bu 2 turbodan, mana ko'ringlar. Yili nechi bilan aka? 2020. 2020 19 yil diska baloni, 4 yumshoq baloni bilan. Yurgani qancha 2020? 18 ming. 18 ming yurgan kraskasi toza. Kraskasi toza. Xo'p, abshik holati 3 ta. 28 ming yurgan, hangisi 18 ming yurgan? Ha, 28 ming yurgan. Xo'p, Eka Koja saloni, klassasi. Baklashganimiz o'rnashadi, sizga elektropaket. Koja salon bar, avtomat korobka, buyurlari mana Akfa Print Zavodskoy. Polni mana. Koja salon. Panorama lyuk. Aka, buni misol uchun bartaram qilsa bo'laveradimi? Bo'laveradi. Tevoy bartir bo'laveradi. Tevoy bartir bo'ladi. 4 yumshoq baloni. 28 ming yurgan kraskasi toza degan. Stoplari o'ziniki zavodskoy. Turbo valiga. Xo'p, zadniy kamera, sensor datchiklari. Xo'p. Standartni o'zining zapaskasi. Xo'p. Buni aka gaz qo'ysa ham bo'laveradi bunga? Bo'laveradi. Gaz qo'ysa ham bo'laveradi. Tayyorovga ruxsati bormi? Ya gaydan qochishgan. Yo'q, ruxsati bor. Ruxsati bor. Hali surovi bor. Orqa shkalari yaxshi, bo'ylariga koja, Akfa Print. Koja salon, kondisioner, start stop. Benzin rasxodi qanaqa aka buni? Benzin rasxodi. Benzin rasxodi 10 tagacha. E, bu 2 turlidan ekan-da? Yo'q. Ha? 2 turbo. 2 turbosidan. Xo'p, ABS tizimi, elektrosvetil ruli, dug'zonli klimat kontroli bor. 10 tagacha rasxod qiladi deyshti. Allah blisovkasi. Xo'p, bu narx qancha aka? 28 ming. 28 ming kami bor. Kelishamiz xudo xolasa. Kelishamiz. Anjonli obunachimiz bo'ladigan bo'lsa 50% ni to'lab, qolgan 1 yilgacha variantga olsa bo'ladi. Ha, 1 yil. 12 oy, 15 oygacha uzoqroq beramiz. Beraverasizlar. Beraveramiz. Davrimiz orqali ishimiz bitaveradi. Davrimiz orqali ishimiz bitaveradi. Xo'p. Primerna bir 10 ming dollar pul boradan chiqadimi? 10 mingdan 12 ming, 13 minglarga chiqadi. 12 13 ming atrofida chiqadi. Bemalol aloqa chiqib turadi. LTZ. Sizsi yo'q ekan. Xo'p. LT. Bu jentera sizlarga emas. Bunisi mali bu turbo aka. Turbo bu ham. 2 turbo o'sha o'shun bilan bir xil. Faqat 18 ming. Bu 18 ming yurgan kraskasi toza.
Hozir. Aka, eslashda agar naq pul beradigan bo'lsa, generalni xabar olasan nomeriga? Ha. Generalni bo'laveradi. Muammosiz. Xolasa nomi yo'q, hissa bo'laveradi. Xolagan dokumenti bo'laveradi. Zavodskiy o'zining shumkasi, yaxshi holat, yaxshi. Akfa print, mako upravleniye levi pravi, sedenye pameti, elektropaket, uje salon, bar, avtomat korubka, oy sistema, salon holati, tiniq holat, dayraba, kruiz kontrol, oy sistema boshqarish, kaput, generalni qolsagan bo'lar ekan, to'rt tumshan baloni, holati yaxshi, stoplari zavodskiy, malibu turbo, Chevrolet brand. Generalni bo'ladi. Xolasi generalni olib nomi yetadi. Xolasi nomi yo'qsa, xolagan dokument bo'laveradi. Xo'p, bu tomondan xashkalari yaxshi holat, podyomlar tanib turibdi. Koja. Mana salon holati, 910 ni klimat kontroli bor. Panorama lyuk. Ben o'sha akamiz aytgandek 2 litr turbo, ABS elektrosvetil, 910 ni klimat kontroli bilan. Rangi qora. Puli nechta bu aka? Puliga 9000. 29000 kami bor. Naqd pulga kelishamiz. Bank orqali ham chiqitsa bo'ladi, Capital Bank qilib. Capital Bank shu 10 million akamiz pul bilan ishimiz bitaveradi. 1 yildan 5 yilgacha qissa bo'laveradi. Aloqangiz ko'rasizlar. Bunisini yili Equinox 20. 2020 Equinox. Ekonomiya qiziqqanlar, yurgani qancha 2020? 55000. 55000 yurgan kraskasi toza. Toza. Xo'p, vaqtli holati yaxshi, yo'llar eka koja. Ruchka. Xo'p. Bagajni ham ochib qo'ydim mana. Qiziqqanlarga. Xo'p, to'rt yumshoq baloni, 55000 yurgan kraskasi toza. Parod. Elektrosizin pameti. Xo'p. Parod o'zlari qo'ydirgansizlar. Xo'p. Avtomat korobka, 910 ni klimat kontrol, AV sistema navigator o'rnida ishlatsa bo'ladi, kruiz kontroli, AV sistema boshqarish, telefon gaplashish, start stop, polni koja salon, panorama lyuki. Xo'p, buni sen so'so bizda ishlamaydi, bu Amerika tomonlarida ishlaydigan narsa. Agar avariyali holat bo'lsa, ekstrani vizif. Aka ham boblagan ekan, magnitini joylashtirgan joyini qarang. Xo'p. Yo'llar ham shilmasdan asosan 2 yilgacha qo'yilgan ekan. Пока управление подъемнилары. Сидем памяти. Заводской шумкасы бар экен. Тут түймше балон, парогла қойылган дешепти. Стоплары заводской. Хоп, аке. Буны бензин расход қанақа? 10та. 10та бензин расход қылады. Генералны жазып берасыздар. Нақ пулге бөледен болса. Вариантке болса 1 жылгача алса болады. Задний камера, сенсорный датчиклары. Тайровка буның рұқсаты бар. Ruxsati bor ta. Maygacha ruxsati bor. Orqa shikasi ham yaxshi, shilmasi vasatini 2 litrli kovrik. Sizga zaryad qiladigani, telefon zaryad qilish, kondisioner. Xo'p, bu ham 2 litr bo'sh ekanlar. 2 litr bo'sh, bir xilda. Benzin rasoti 10 ta desa buni. Ularga gaz ham qo'ysa bo'ladimi? Hali beri hech kim qo'ymagan. Hali beri hech kim qo'ymagan. Bunimizning narxi qancha aka? Equinoxda. 30,5 mingga beramiz. 30,5 ming. Oxirgi marta ko'rganda 36 ming deyishdi-da. 20 ni. Bu ham shunaqa edi, 20 edi. Ya buni paysasi bormi? Yo'q, paysasi yo'q. Paysasi yo'q, bir xil. Otrosi 55 ming yurgan. 55 ming yurgan toza. Qo'l bo'shatishga arzonroq, 30,5 ming. 30,5 ming. Kelishamiz yana xudo xolasa. Bank orqali ham ish bitsa bo'ladi. 15 ming pul bor odam katta bank orqali ishimiz bitaveradi. Bartirgan bo'laveradi devoga. 2015 ta tepasi mashina bo'lsa, kelishaveramiz. Tracker. Trackerga qiziqqanlarga 2019 mi 18 mi bu? 2018. Yurgani qancha? Yurgan 120 ming. 120 ming kraskasi hozir. 15 ming deyapti narxi. 15 ming narxi. Hali tayyormiz. Hali beri tayyor emas. Bu devoya bartir ham bo'laveradi. Ha, bo'laveradi. Bank ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Aloqa chiqib ko'rasizlar do'stlar, Trailblazer, Equinox, Malibu, Malibu Turbo,
avtomobilleri. Aka bulardan tashqari Cobalt Gentra'lar ham bormi sizlarda? Aloqa chiqsa, variantga naqdli beriladi. Adresimiz? Adresimiz Andijon shahar, Amir Temur shoh ko'chasi, 11-uy. Muhammad maktabining ro'parasida. Aloqa chiqib ko'rasizlar, bemalol variantga 1 yilga olsak bo'laveradi. Aka katta rahmat, sog' bo'ling. Aziz do'stlar, Gentra'ni yil yangilaridan qiziqqanlari ko'ringlarchi. 2019-yil, rangi oppoq, 15-li to'tta yumshoq baloni bilan. O'zining zavodga diskasi turibdi. 15-ligi o'zgartirilgan ekan degani. Bezgar pulti bor. Laboy abagref ekan. 19 yurgani qancha? 70 ming bo'ldi. Kraskasichi? Behajol, gazi bor. Generalni ham bo'ladi. Shumkomagan. U obshukasan xrom akfa print o'zgartirilgan ekan. Xo'p, bak upravleniyalar yo'q, lelolon bor, kovrigi bor. Senga chiqib taqilmagan, o'zi yaxshi qo'llagan ekan. Bar 19 ekan. Korobka mexanika. AUCC maradmi pardalari torpedo ustiga qoplanadigan kojalarga ishtirilgan aerobak. Yangi tablodan xrom ham chiroyli sizlarga ko'rinayotgan umiddaman. Salon holati joyida. General bilan prava bor. Bo'ydakimiz bo'lavora. Savajoqlar yaxshi parollar tiniq. To'tta yumshoq so'z. Balondan stopi zavodskoy. Gentra Chevrolet brand. 100 temir metani. Zavodskasi ham yangi turibdi. 70 ming yurgan 19 toza. Qiziqqanlarga 15 ta 4 yumshoq baloni bilan. Xo'p, bu tomonning orqa shugasi yaxshi holatda turibdi. Akfa print chiroyli xromligidan ekan. Sizda endi dog' teshigi yo'q. Mana salon holati. Xo'p, elegant sedan abagref, laboy abagrefi bor. Orqa laboyga tanirof tortilgan. Motor xadavoy qanaqa aka? Behijolat. Qani aka, yopmi. Yaxshi tasir tashqoni. 1.5 motor gidravlik ABS. Yaxshi redaktor qo'yilgan kondisioner, holati yaxshi, koreyska akkumulyatori bor. Xo'p. Nejigar pultlari bor. Bor. Xullas ichida turgan shtorka, torpedo ustidagi kojalari hamma yo'q qoladi. Qoladi hamma yo'q. Xo'p, generalni bo'ladi. Hali bo'ldi aka. Puli nechta buni? 11 ming. 11 ming kami bor. O'sha laboy abagref, siz ham abagrefdan. Kelishamiz deb olasiz. Devoy barter bo'ladi. Ha, bo'laveradi. Bankchi. Bank ham bo'ladi. Variantga? Shtoroyga variantga chiqib o'radi. Bir 6 ming puli bor odam aloqaga chiqib o'rsinmi? 6 ming chiqib o'radi, shtoroyga imkoniyati bor variantga. Aloqaga chiqib o'rasizlar do'stlar, 2019-ga qiziqqanlarga telefon nomeringiz? 94-285-40-40. 385-40-40, 94-li bilan. Bozoringiz bersin, katta rahmat.